barchaga assalomu alaykum sizlar bilan men muhammadjon do'stlar bugun yettinchi aprel sanasi ikki ming yigirma uchinchi yil va hozir men aynan sergeli avtomashina va avtomobillarga ehtiyot qismlari sotish bozoridaman bugungi kunda yettinchi aprel sanasida ikki ming yigirma uchinchi yilda avtomobillarning damas cobalt onixis jentra avtomashinalarning eng so'nggi chiqqanlari ya'ni salondan avtomashinani olib chiqib sotayotgan hamyurtlarimizdan avtomobillar narxlari qanday ekan mana shu savolga javob berishga ushbu videoda harakat qilamiz videodan uzoqlashmanglar boshladik ushbu avtomobil ikki ming yigirma uchinchi yilda ishlab chiqarilgan avtomobil egasining nomida avtomobilga hali nomer texpasport pasport hech narsa qatirilmagan avtosalondan uyga to'g'rimi uydan avtomashina bozorga chiqqan xolos ikki ming yigirma uchinchi yilda ishlab chiqarilgan mana shunday yangi avtomashinalarni o'n ming sakkiz yuz dollar narx aytib o'n no, ming olti yuz o'n ming besh yuz dollarda sotishyapti şey ekan a ikki ming yigirma ikkinchi yilda ishlab chiqarilgan shunaqangi yangi yurmagan avtomashinalarni o'n ming besh yuz dollar aytishib o'n ming to'rt yuz o'n ming uch yuz dollarga avtomashinani sotishyapti şey ekan yiliga qarab yurganiga qarab avtomashinaning yangiligi metan o'rnatilganligi metan o'rnatilmaganligi baloni almashtirilgan almashtirilmagan salonlariga chexol va sarf xarajat qilinganiga qarab turib avtomashinalarnig narxi ko'tarilishi va tushishi mumkin do'stlar matiz avtomashinalari hozirgi paytda o'zbekistonda yangi ishlab chiqarilayotganligi uchun avtomashina ikki yarim mingdan besh ming dollar yetti ming dollargacha yiliga yurganiga qarab turib holatiga qarab turib kraskasiga qarab turib avtomashin bozori sotilyapti shu boisdan men sizlarga aniq narx aytolmayapman do'stlar sergeli avtomashina bozorida mexanika karobka va yurmagan nexsiya uchi topish judayam qiyin bo'ldi lekin o'shalarni ichida eng bir dona nol probeg bilan avtomashinaga nomer olingan lekin taqilmagan hali avtomashinaga o'n uch ming dollar so'rashyapti sergeli avtomashina bozorida endi основной asosiy sotilayotgan avtomashinalar avtomat korobka neksiya uch bo'lyapti do'stlar bu ko'rib turgan avtomashinangiz cobalt avtomashinasining oddiy diskaligi like bez abs tormozligi avtomashina o'n to'rt ming besh yuz dollar o'n to'rt ming to'rt yuz dollar bo'lishi deb avtomashina sotilyapti hozir bundan avval esa o'n to'rt ming sakkiz yuz dollarga baraka bo'lgan ushbu avtomashinani sotishibdi sakadeskalik abslik saisidena materiallarini esa farqi bor ikkalasi ham nima bo'lganda ham o'zimizda ishlab chiqarilgan cobalt avtomashinasi do'stlar ko'rib turganingizdek jentra avtomashinasini легендарный jentrani oqi eng yangisi eng oxirgi ishlab chiqarilgani egasi olgan egasi nomida nomer texpasport taqishgan avtomashinaga besh yuz kilometr yurgan xolos deyarli yangi заводской yog'i bilan avtomashina ideal holatda ushbu avtomashinaga o'n yetti ming yetti yuz dollar so'rashyapti ekan qorasiga ozgina qimmatroq bo'lsa kerak umuman noliga yana bilmadim uch kun avval ishlab chiqarilgan bo'lsa yana unga qarab xullas o'n sakkiz ming dollardan o'n yetti ming dollargacha yangi jentra olsanglar bo'lar ekan do'stlar onux avtomashinasini to'rt xil komplektatsiyasiga avtomashina sotuvga narxlarni belgilashgan edi xabaringiz bor kuni kecha esa unux avtomashinasining ba'zi bir pozitsiyalari va yana oxirgi pozitsiyalarini to'lovi ham to'xtatildi hozirgi paytda avtosalonda unux avtomashinasi to'lovlari yopilgan avtosalonga to'lov olmaymiz demak avtomashina bozorda narxi nechi pul ushbu avtomashina primer pozitsiyada yigirma ikki ming dollar narx so'rashyapti yigirma bir ming besh yuz dollarga avtomashina baraka qilib bo'lishi deb avtomashina sotuvda o'n to'qqiz ming dollarga ltz pozitsiyasi va bundan boshqa pozitsiyalari pozitsiyasiga qarab turib avtomashina bozorlarida bir necha ming dollar salon narxidan ko'ra sal qimmatroq sotilyapti do'stlar marhamat trek ikki avtomashinasi ya'ni avtosalondan olib chiqib avtomashinaga to'lov qilib bir necha oy kutib ana undan keyin bozorga olib chiqib nol probeg qilib sotayotgan insonlardan foyda qolayotgan avtomashinalardan biri ya'ni aynan mana shu avtomashina yigirma olti ming dollarga baraka bo'lgan va bu avtomashinani qorasi oqi rangiga qarab turib narxlari o'zgarilib avtomashina trecker ikki avtomashinalarimiz bozorda yigirma olti ming yigirma yetti ming yigirma besh minggacha atrofida sotilyapti ko'rib turganingiz Malibu 2 avtomashinasining premier pozitsiyasi amerikada ishlab chiqarilgani 37 yetti mingdan 40 ming dollargacha xitoyda ishlab chiqarilgani 36 olti mingdan 38 sakkiz ming dollargacha yurgani kraskasi holatiga qarab eng yangilari eng oxirgilari sotilyapti avtomobillarni agarda salonga to'lov qilib olib chiqib sotsangiz sizga katta foyda qolmaydi chunki jentra onix avtomashinalaridan katta foyda qoladi ana unga ikkita uchtaga to'lov qilsangiz bo'ladi lekin nima bo'lgan taqdirda ham avtomashinalar narxlarini men sizlarga daryo uz ijtimoiy tarmoqlaridan ko'rsatdim bundan tashqari instagram telegram tiktok va boshqa barcha ijtimoiy tarmoqlardan kuzatib borishingiz mumkin ismim muhammadjon keyingi videolarda ko'rishguncha